Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلصları. Mana Qur'on tartili darsligining 20-darsiga yetib keldik. Bugun ushbu darsni inshaalloh o'rganamiz. Bu darsda biz to'garak ta hamda auli ifodasi, ya'ni alfiya vav hamda alfiya ya xususida to'xtalamiz. Darsdagi tayanch so'z va atamalar quyidagilar. Cho'ziq ta, to'garak ta, a ullisi, alifcha, alfiya vav, alfiya ya, to'garak ta. O'tgan darsda biz nun undoshini nun harfidan boshqa belgi bilan, ya'ni harakatni qo'sh keltirish bilan, yana ham qisqa qilib aytsa, harakat bilan ifodalanishini o'rganib o'tdik. Bu darsda ham ana xuddi o'shanday hodisalar, ya'ni biz bilgandan boshqa belgilar bilan biz bilgan undoshlarning ifodalanishi xususida suhbatlashamiz. Shulardan biri to'garak ta hisoblanadi. Ta undoshi biz bilgan tha harfiga o'xshash, ya'ni tha harfining bir nuqtasi kam bo'lgan harf bilan ifodalanishini yaxshi bilamiz, buni yaxshi o'rganib keldik. Lekin ta undoshi ayrim so'zlar oxirida yana qo'shimcha harf ha harfiga ikki nuqta qo'yilishi bilan yasalgan to'garak ta bilan ham ifodalanadi. To'garakda aynan ha harfi so'z oxirida kelgan ha harfi shaklida yoziladi, chunki to'garakda faqatgina so'z oxirida keladi, so'z boshi so'z o'rtasida bu to'garak ta harfi qo'llanmaydi. Faqatgina so'z oxirida keladi va so'z ha harfining so'z oxiridagi shakllari, ya'ni yolg'iz yozilgandagi shakli va faqat o'zidan oldingiga birikkan shakl, mana shu ikki shakl ustiga nuqta qo'yish bilan yasaladi. Doimo mana shu ikki suratning birida keladi. To'garak ta harfining bir xususiyati shundaki, unga qo'sh fatha an tanvini ortirilganda tanvinga tayanch sifatida qo'yiladigan alif va ya harflari qo'yilmaydi, balki tanvin bevosita o'sha to'garak ta'ning ustiga qo'yiladi. To'garak ta'ning yana bir asosiy xususiyati bor, ya'ni bu ta nega ha harfi bilan ifoda etilgan? Oddiy ta, katta cho'ziq ta harfi bilan yozilmay, nega ha harfidan yasalgan degan savolga javob inshaalloh kelgusi darslarimizda keladi va bu ana o'sha to'garak ta harfining asosiy xususiyati hisoblanadi. Mana to'garak ta harfining yasalishini sizga suratda ko'rsatmoqdamiz. Ha harfi, ha harfining yolg'iz holati, unga ikki nuqta qo'yilsa, demak to'garak ta harfi yasalyapti. Keyingisi o'zidan oldingi harfgagina birikkan shakl, bunga ham ikki nuqta qo'yilsa, bunda ham o'sha to'garak ta harfi yasalyapti. O'qilishida esa farq quyidagicha. Mana ha harfini agar zamma bilan o'qisak hu bo'ladi, lekin to'garak ta bo'lsa tu deb o'qiladi, yoyinki hun, tun kabi. Endi ushbu to'garak ta harfiga bag'ishlangan mashqni o'qib chiqamiz. 52-mashq. Rahmatan, rahmatin, rahmatun,
vasiyyeten humezetin lumezetin meveddetun radiyeten merdiyeten muddetun qayyimetun merhametun amiletun beriyyetu nasibeten rakabetin asifeten ahiretu naziretun ayetun tevbeten tezkiretun bekketu mekketu ummetun kubbetun medinetun ثَمَرَةٌ جَنَّةٌ مُسْتَبْصِرَةٌ مُسْتَبْشِرَةٌ Dersimizdeki ikinci mevzu اَعُلِّ ifadesi deyip ateledi. Çocuk a'ulli biz bilemiz ki alif harfi bilen ifade etiledi yazıda. Lekin yazıda vav ve ya harfleri hem aynen öşe biz bilgen çocuk a'ullisini ifade edip gelişi mümkün. Başka şekilde etken de yazıda vav ve ya harfleri hem demek çocuk a deyip okulışı mümkün. Şimdi bu vav ve ya harflerini başka hizmet bilen kelgen. Yani ham anıqraq qilib aytganda çocuk u ve çocuk i ullisini ifade edip kelgen orinlardan qanday farklıymiz degen savol tug'ilishi tabii. Fark şundaki çocuk u ullisi zamma ketidan kelgen vav harfi bilen ifade etiladi. Çocuk i ullisi ise kasra ketidan kelgen ya harfi bilan ifade etiladi. Bunda vav harfi ham ya harfi ham belgisiz yoziladi. Bu bizga ma'lum. Endi mana shu vav va ya harflar agar a ullisini ifodalab kelgan bo'lsa, u holda bu harf bu harflar ya'ni vav va ya fathadan so'ng keladi. Zamma yoki kasradan so'ng emas, aynan fathadan so'ng keladi va o'zi harakat yoki sukun qabul qilmaydi. Harakat ve sükundan xoli tarzda yoziladi. Mushaf Sharifda ise mana shu turdagi ya'ni a ullisini ifodalab kelgan vav va ya harflari alifcha bilan ko'rsatib o'tiladi. Ya'ni bunday vav va ya harfi ustiga kichkina alif yoziladi. Mana shu bilan biz uni boshqa sheriklardan ajratib olamiz. Lekin bu alifcha faqat Qur'onga, mushafga xos, boshqa Arab imlosida, boshqa adabiyotlarda bu alifcha yozilmaydi, balki boshqa ilm, boshqa bilim asosida ya harfi qachon cho'ziq i ullisini ifodalayapti, qachon alifni ifodalayapti, yoki vav qachon cho'ziq u ullisini ifodalayapti, qachon a ullisini ifodalayapti, bu boshqa bilim asosida aniqlanadi. Cho'ziq a ullisini ifodalab kelgan, ya'ni yana ham boshqacha qilib aytganda alif xizmatida kelayotgan vav va ya harflari boshqa o'rindagilardan farqli ravishda alfiya vav hamda alfiya
واو دب أتلاد خد مدلي ألف مدلي واو مدلي يا دب أتلجان إذا تشوز أولي لن إفادة لب كل جندا إند أولي سن إفادة لب كل جندا إسا واو ويا حرف لار ألفية واو ألفية يا دب أتلاد من جدول ده سوز لارنين يازلش سالشترمة لار بلن سالشترمة صورت ده هم كيريل ألف باس ده هم عرب ألف باس ده أقولش لارنة ko'rsatgan holatda berilgan. Birinchi so'z mana yatama so'zi. Yatama ta'dan so'ng ya harfi kelyapti. Ya harfi bu o'rinda alifni ifodalab kelayotgani uchun uning ustiga alifcha ortirilgan. Mana o'qilishi yatama bo'ladi. Yatayma emas, ya'ni yatama. Yana bir misol ashqoha. Ha? Ashqoha. Ashqoha. Bu o'rinda qofdan so'ng ya harfi kelyapti. Ya harfi nuqtalardan xoli. Mana shu ham alfiya ya'ni xususiyati hisoblanadi. Ya'ni alfiya ya nuqtasiz yoziladi odatda. Mana qofdan so'ng xuddi mana shu holat bor. Uning alif kabi o'qilishiga ishora sifatida tepada alif harfi yozilgan. Endi vav harfiga berilgan misollar. Hayatun so'zi. Hayatun. Buni hayavtun yoki hayavatun deb emas. Balki hayatun deb o'qiladi. Ya'ni vav xuddi alif kabi o'qiladi. Mana kirilcha, kiril alif bosida bu ochiq yozib qo'yilgan. Agar buni alfiya vav bilan ifoda etilmaganda, mana alif bilan yozilgan bo'lardi. Bunda mana shu qavsdagi suratda yozilgan bo'lardi. Hayatun. Yana bir misol mana vav harfiga bu ham zakatun. Zakatun ham xuddi oldingi hayatun kabi vav harfini alifga alishtirib o'qish bilan talaffuz etiladi. Demak, mana zakatun. Zakatun deb o'qiladi. Shuni eslatib o'tamizki, alfiya vav harfi Qur'oni Karimga xos. Boshqa joylarda, boshqa adabiyotlarda deyarli qo'llanmaydi. Lekin alfiya ya bu arab imlosida keng qo'llanadi, Qur'oni Karimda ham bor. Qur'oni Karimda farqli ravishda alifcha bilan ko'rsatiladi. Endi alfiya vav va alfiya ya harflariga doir mashqlarni o'qiymiz. Mana navbatdagi mashq alfiya vavga bag'ishlanadi. 53-mashq. Hayatun Salatun Zakatun منات مشكات عند الفية يا أستدى مشق لامس إليك تورتنش مشق على متى حتى تعالى هوى ينهى يرى فآوى تلظى طحاها يتزكى أعطى تتمارى يمنى تولى زكاها دساها
أتاكم بلى فتدلى طغى تمنى تتلى يوحى تصدى أدراك فصلى لليسرى موسى عيسى. Endi e'tiboringizga ayrim qo'shimcha ma'lumotlarni eslatma sifatida aytib o'tamiz. Cho'ziq a unlisi yozuvda 3 ta harf bilan ifodalanadi. Alif, vav va ya harflari. Bunda ularning barchasi fathadan so'ng keladi va harakat sukundan xoli yoziladi. Qisqa va cho'ziq i hamda u unlilari o'zlarining talaffuz usullaridan kelib chiqib ya hamda vav undoshlariga tobi hisoblanadi. Chunki i unlisini talaffuz etishda nutq a'zolari xuddi ya undoshidagi kabi holatga keladi. Vav undoshi cho'ziq u unlining talaffuzida, qisqa u unlining talaffuzida esa nutq a'zolari til, lablar demak xuddi vav undoshning talaffuzidagi suratga keladi. Faqat chiqayotgan havo oqimi keskin qarshilikka uchramagani uchun undosh emas, unli hosil bo'ladi. Ammo a unlisi qisqasi ham cho'zig'i ham biror bir undoshga tobe emas. U mustaqil undosh, mustaqil unli. Shuning uchun bo'lsa kerak, aynan cho'ziq a unlisi uchun alohida harf, alif harfi qabul qilingan, birorta bir undoshni singari harf bilan, undosh harf bilan ifoda etib qo'yaverilmagan. Endi e'tiboringizga navbatdagi topshiriqni havola qilamiz. Quyidagi savollarga javob bering. To'garak ta bilan oddiy ta harfi orasida qanday farq bor? A unlisi yozuvda necha xil ko'rinishda ifoda etiladi? Mushafda alfiya vav va alfiya ya harflarini boshqa vav va ya harflardan qanday ajratib olish mumkin? Alloh subhanahu va taolo bu darsdagi ilmimizni o'zi manfaatli qilsin, ajru savoblarini ko'paytirib bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.